Birinchi mana oq bo'lib turadi, lekin surtishni boshlaganingizdan so'ng teringiz rangiga moslashishni boshlaydi. Yuzimni yarmiga surtib ko'rsataman, siz farqiga borishingiz uchun. Farqi sezilarli darajada ko'rinyapti. Yuzimda hech qanaqa face effektlar, filtrlar yo'q. Mana, sekin o'tkazib ko'rsataman. Uchinchi asosiy xususiyati: bu krem sizni ajinlaringiz bilan ham mukammal ishlaydi. Mana, kulgandagi mimikalaringizda ajinlar bilinib qolmaydi. Тоналка surtganda qizlar biladi, kulgan vaqtda yuzda ajinlar, mimik ajinlar ko'rinib qoladi. Buni surtganingizda esa yo'q, mana. Krem tarkibida niacinamid bor, yuzlarni oqartiradi va kollagen bor, yuzingiz terisini yaxshilab, elastikligini saqlab beradi va aynan mana shu narsa ajinlar bilan ishlaydi. Va dioksidin, titanium dioksidant va shunaqa, adashmasam, bor edi. Bu quyosh nurlaridan sizni himoyalash uchun. Mana, kremni surtib bo'ldim, endi bemalol съёмка ga ketsam bo'ladi. Yuzimga hech qanaqa тоналка shart emas, kulganimdagi mimik ajinlar yo'q va quyoshning zararli nurlaridan 100% himoyadaman. Siz ham ishlatib ko'ring. Bu krem narxi atigi 50 dollar va aytgancha, buni Zangme brendi bilan adashtirib qo'ymang. Kremni brendi Ronos. Yetkazib berish O'zbekiston bo'ylab bepul, direktga murojaat qilishingiz mumkin.